Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha qo'yilgan reysli avtobuslarimiz xizmatlarida mana UzAvtotranslans avtobuslari O'zbekiston nomerda. Kimda-kim shunaqa ishonchli avtobuslarda Moskvadan Toshkentga qaytmoqchi bo'lsa, ekranga ishonchli nomerlarimiz qoldiramiz. Bemalol telefon qilib o'zingizlarga kerak bo'lgan ma'lumotlarni olib, qanaqa savollaringiz bo'lsa, javob olib ketsangizlar bo'ladi. Akukalar mana ichki holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Avtobus Comfort 51 mestalik. Har birta sideniyada zaryadniy ustroystvolari bor. Konditsionerlar ishlaydi, monitorlari bor. Avtobus kuzatuv nazorati ostida bo'ladi 24 soat. Kimda-kim Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Novosibirsk shaharlaridan shunaqa qulay avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, ekranga ishonchli nomerlarimiz qoldiramiz. Telefon qilinglar. 100% ishonchli akukalar, bemalol ketsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akukalar.